o'zi informatika IT sohasiga qiziqamanda, o'sha yo'nalishda boshlamoqchiman, lekin uydagilarim menga juda ham qarshi bo'lishganda, o'zim yoqtirgan ish, o'zim hamkasb. Tatuga topshirdim, uydagilarim aytdi, odam doktorlar bo'lgani uchun meditsinaga topshirdim. Xo'p, qarshi bo'lishdi. Nima deysiz shunga? Xo'p, o'zim tatuda yo'nalishni davom ettiring, ota-ona aytganini qilish kerak. Tatuga kirganmi, seni kirasmi? Topshirdim, endi buyurdi. Savolam ko'p keldi, ustoz, mana bu yerda ham so'rashyapti. Men o'zim boks topshirib yotdim, lekin ota-onalarim boks topshirasan deyapti, deyaptilar. Sizga nima maslahat berasiz ota-onalarga, nima ishdan yoki bu yerda o'tgan ish qilishdimmi? Medisinaga kelib, ota-ona his qiladi deyishadi-ku. Balki his qilib, o'sha topshirgan ishlayotgandir. Xo'p, yaxshi, o'tiring. Xo'p. Ota-onaga radikalni qarshi chiqmasdan bu masala o'zi qachon ko'tariladi desa, qaysi uydagi ota-ona bilan bolaning o'rtasida muloqot ko'p bo'lmasa, shunaqa masala kelib chiqadi. Ya'ni bir-birini tushunmayapti deganda, ya'ni o'zi 20 yildan beri hal qilinish kerak bo'lgan masalada bu. Endi mandatga, mandat deb imtihonga bir hafta qolganda hal qilinyapti. Bu o'zi shundan bilsa bo'ladi oilaviy holat. Endi yechimi qanaqa bo'ladi buni desa, yechimi xo'p, mayli o'tirsam. O'zi har kuni tikoyoqda kamida 10 soat turaman. Voy voy voy. Sizlarga maza ekanmi dedi. Xo'p. Buni yaxshi yo'li bor. Birinchi siz ota-onangizga oxir marta qachon sovg'a berdingiz? Tug'ilgan kundan boshqa payt sovg'a bermaysiz-a? Yaqinda. Endi agar yaqinda bo'lmaganda 1 yil oldin bergan bo'lasizmi oxirin? Yo'q, men 1 oy oldin berganman. Tug'ilgan kunda oyimga ham qadam. Undan oldin qachon bergansiz? Salom. Qarang. Voy. Ariqni tozalamasa suv yaxshi oqmaydi-da. Xuddi shunday ota-ona bilan konflikt nimaga bo'ladi bolada desa, shu ariqlar tozalanmagani, anchadan beri suv yurmagani, muloqot bo'lmagani. Kim kecha yo undan oldin yo o'tgan hafta yo oxirgi bir oy davomida ota-onasiga bir sovg'a berdi yoki o'sha yurakdan gaplashib suhbat qurdi, shu masalalar haqida bir o'ylaydi, o'zi yechimi chiqib keladi. Ota-ona tushunmayapti deb o'ylaysizlar-da, o'zi tushuntirganmisizlar hech? Rost, IT-ni rolini hozir agar rostdan buni gapirsak, bir xil aytishlar bilan gaplashsak, men o'zim aytishim bo'lgim kelib ketadi-da, rosti, ichim yonib, hozirgi ishimni tashlab IT bilan shug'ullansammiga deb qolaman-da. Ya'ni shu qadar qiziq sohada siz ota-onangizga hali yo tushuntirmagansiz, yo tushuntira olmayapsiz deganida, bu bitta siz orqali hammaga aytaman. Bunda oson yo'li bor. Birinchi, tayyorlang. Tayyorlang qanday? Ko'p-ko'p sovg'alar berishni boshlang. Ko'nglini oling. Rosti, birorta insonni yaxshi ko'rib qolsangiz, nima qilib bo'lsa ham o'shani ko'nglini olishga amallaysizlar, eplaysizlar, nima ota-onaga kelganda tormoz bo'lasizlar. O'shaning uchun sizga tavsiya bo'ladiki, ko'proq muloqot qiling ota-onangiz bilan. Aynan shu mavzularda ko'proq gapiring. Eshitmasdan. Qaysi ma'no to'g'ri ma'noda? Aqllilik qiling demaymiz. Siz bilan IT bilan shug'ullansangiz, Elon Musk haqida gapirganmisiz ota-onangiz? Ko'p suhbat qilganmiz. Lekin ular eshitsa, ular chunki tushunmaydi. Bu shaxsiy payt o'qishga va payt IT deganlar nima bo'ladi? Yangi kasb bo'lgani uchun aynan shu. Qarang, bu yerda boshqa hamma odam dadalar, ayollar eser payt o'qiganda, bitta siz exception emassiz. Ya'ni masala biz ularni tushunmayapti deb ayblaymiz, vaholanki biz tushuntira olmayapmiz. Mana masala o'qishni bitirib, keyin sizlarda yana bitta katta konflikt paydo bo'ladi ota-onangiz bilan. Ular mana ishga kir deydi, siz bu ishni qilaman deysiz. Ular davlat ishida ishlaydi deydi, men biznes qilaman deb aytasiz.
Yani bu devam iyi bula diye nersa bu mahsul için hazırda bu meseleyi geçim kadarın. Geçim ne mada? Geçim mülakatta. Kup kup yaplaşın iltimas. Soğutla bir yaplaşın. Gelecekte rejelerde muhakeme kalınızda. Ve onlardan bir ruhsat ışkımayın. Ben bir yıl uzunluğu şu sahada sınav koreyi de baktım. Deadline koyuş en zor neyse de. Zor sınavlıken usul. Müddet soruş gerek. Müddet buluyorum kendim ki. Dada can, ay can, ben siz cüdeyim hürmet kılaman. Menge bir yıl vakt verin. Ben şu sahada uzunluğu bir sınav koreyi. Okşike kereyi. Okşike kereyi bir yılda işe de şu sahada konkret bir ışık görmen. Netice kursatsam. Ve o netice sizi kanıhtırsa. Şu sahaya menge imkan verin. Eğer bir yılda bir miki bu medigen olsa. Men siz aytgan joyga topshiraman, noldan o'sha joyda o'qiyman. Masalan, butun boshli oldinda 40 yil, 50 yil umr turganda, 1 yil o'zi kichkina muddatda, katta muddat emas. Lekin siz sinab ko'rsangiz bo'ladigan muddat. Bu yerda ikki tomonda ham kompromiss ketyapti-da. Ularni ham xafa qilmayapsiz, oyoq tirab turib olmayapsiz. Rost, natija qilsangiz qolasiz, bo'lmasa ular aytganini qilasiz. Shu. To'g'ri tushuntirish kerak. Doğru söylüyorsun kere. Şu tabiatta sınavken usul ustaz, yakın o yüzden profilizde Yusuf Bey dostumuz hatta rastlıyor. Yusuf Bey'e Katar'a Amerikan Türk Üniversitesi $300,000 grant tüketken bağladı. Oraya okuşuyla iki topçu geldi. Birinci yıl şöyle anlaşmazsa Osman Kaya'nın namındaki paletikliği topçu geldi. Birinci yıl ikinci oranı grant ticker geldi, ücretli. Peki, ben okumayayım mı bu dedi geldi. No, xolisi bu yil tayyorlanib, SAT topshirib, chetga ketaman degan. Va shu harakatga keldi, haqiqatan ketgan. Lekin ota-onalar bilan grant kirganlarida, "Ishbe, o'qigan" deshgan. Ota-ona menga iltimos ishoninglar degan. Xuddi shu aytgandek narsa bir amaliyotda, bir misol taqib aytib qo'ydi. O'sha, bitta lifehack bor berdim, muddat. Bir yil so'rang yetadi. Bir yilda bitta sohada mutaxassis bo'lsa bo'ladi. Bitta sohada mutaxassis bo'lish uchun 100 ta kitob o'qish kerak. Zo'r mutaxassis bo'lish uchun. 100 kitobda 3 oyda o'qsa bo'ladi o'z aslida. Kuniga bittadan. Siz bemalol mazaq ko'ngildan keyin 3 kunda bitta kitob tugatib, 4 kunda bitta o'qisangiz bo'ladi. Shuni g'ayrat qiling, gap kitob o'qish bilan mutaxassis bo'lib qolmaysiz. Endi men krayni suvchi aytayapmanki, bir ishni qoyil qilish uchun, bir loyihani boshlab oxiriga yetkazib, xalqqa manfaat tegadigan darajada javob chiqish uchun 1 yil yetadi. 1 yil yetadi. Va ota-onangiz, ota-ona nimani kutadi bolasidan? Ota-ona jamiyatga foydali bir insonni ulg'aytirishni maqsad qiladi-da o'ziga. Ota-ona shuncha xarajat qilib investitsiya qilyapti, o'zi ham shuni rohatini ko'rishni istaydi. Ota-ona sizdan keyin rahmat eshitishni istaydi-da. Odam 40 yoshgacha o'zini muvaffaqiyati bilan faxrlanadi-da va o'zini muvaffaqiyati bilan shakllanadi, oyoqqa turadi. 40 yoshdan keyin farzandining muvaffaqiyati bilan faxrlanadi, farzandining muvaffaqiyati bilan u inson shakllanadi jamiyatda. Obrazi oyoqqa turadi. Xuddi shunday. Siz ota-onangizga faxr olib bera olsangiz bir yil ichida. Ota-onangizga boshqalar rahmat ayta olsa, ota-onangizga siz moddiy mustaqilligini ta'minlab, o'zi kutganidan ham ortiqroq nafaqa qilib bera olsangiz va oxirgisi ota-onangiz ko'rsaki, sizni jamiyatga o'sha sohada ko'proq foyda yetsa o'zi aytadi, bolam mana shu sohani mahkam ushlagin deb. Sinab ko'ringlar, juda ko'pchilik sinab ko'rgan. Ko'rib ham keyin o'xshamasa boshqa masalani ko'ramiz. Lekin qilmasdan yana bahona to'qmanglar iltimos. Bahonalar mana shu yerga keldi. Keyin nimani aytmoqchi edim? Ko'pchilik ota-onasidan pul oladi bu yerda. Men ham sizni yoshingizda shunaqa qilganman. Bitta narsani aytaman, bizga bitta ustoz bo'lmaganki o'sha paytda именно pul borasida sen o'zing ham biror kasb kirishgandan keyin, masalan, stomatolog bo'lasizmi? Iqtisodchi bo'lasizmi, moliyachi bo'lasizmi, boshqa bo'lasizmi? O'sha sohadan birinchi yilda o'zidan ham ko'nikma, bilim, malaka oshiradigan, ham pul topadigan yo'lga kirib ishlashni boshla deb aytgan bo'lardim men agar o'zim yoshligim ko'rib qolsam. Bu nimaga? Bu bitta o'qishga kirib boshqa sohada ishla demoqchi emasman. O'sha sohani nazariyasi, nazariy ilmlari universitetda beriladigan bo'lsa, siz nima yopib qo'ysiz, oching, sir shamol kirsin.
nazar ilmlari universitetda beriladigan bo'lsa, uni amaliyotda ishlatadigan bitta joy topib amaliy ishlating va sizda amaliyotda sizni o'zingizni ilmlaringizni sinashingiz uchun kimdir haq to'lasin. Shunaqa yechim qidiring. Shunaqa joylar juda ko'p. Va o'sha joylarda ishlab boshlang. Va topadigan pulingizning bir qismini ota-onangizga ehson qilishni bel bog'lang. O'qishga kirish ham 4 yillik umrda, 4 yillik umr hazakam narsa emas. Shu devochasida turar ekansiz, boshida nima niyat qilsangiz o'sha narsa bo'ladi bu yerda. Inshaalloh. Boshida niyatni to'g'ri qo'yish kerak. Kirganda mazzaq yotaman, uxlayman siz, mazzaq yotasiz, uxlaysiz. Boshqa narsa qilmaysiz. Niyatni to'g'ri qo'ying. Juda ko'pchilik talabalarda kirgandagi bilimi bilan chiqayotgandagi bilimi yer bilan osmoncha farqi bo'ladi. Ya'ni pasayish bo'ladi ko'pchilikda. Kirgandagi bilimi hozirgidan yaxshiroq edi deb aytishadi. Sizda shu narsa bo'lmasin. Siz darsh o'rsing tepaga qarab.